Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Bugun talab va takliflarga binoan avtomat nasoslarimizni relesini almashtirish va releni tochkalarga qarab moslashishi imkon qadar tushuntirib berishga harakat qilamiz va ko'rsatib berishga ham imkon qadar harakat qilamiz. Xo'sh, birinchi o'chirtda rele almashtirishni ko'rsatamiz. Rele almashtirishda mana mana blokni to'rtta shurupni yechamiz. Buni shurup yo'q deb obligatoriy emas, pulsatorkada yetsa ham bo'ladi. Kondensatori. Endi. Yaxshilab ahamiyat beradigan bo'lsak, mana releyimizda o'zi ikkita bir xil sim, qora sim kirib kelyapti. Endi bu qora sim qatga ketyapti. Anaroq bo'lish uchun yaqinroqdan ko'rsataman. Releyimizni bitta simi 220 dan kelgan kabel simimiz bilan tutashyapti. Bittasi esa admotka bilan mana. Eng oson yo'li buni chiqarib turib, xuddi shuni mundoq qayirib turibdi, o'zingizga metka qo'yib turib, xuddi shu joyga yana simni ulab qo'yish. Bu unaqa qiyin joy emas, qiyin ish emas. Tushunarli bo'ldi. Endi buni xuddi shunaqa yopamiz. Faqat to'g'ri yopishga harakat qilish kerak. Endi buni uladik. Bu releyimiz. Qanaqa qilib yechish? Mana releyi qo'lda burasa ham yechiladi o'zi. Mana. Bu yerdan simini chiqarib oldingiz, qo'lda chap tomonga buradingiz va releyni bu yerga ulashdan oldin qotirib oldingiz. Endi chiqqan simini keyin bu blokimizga ulaymiz. Ula bo'lganimizdan keyin tokka tiqamiz, ishlatamiz. Agar kranlarimiz, tochkalarimiz yopilgan payt nasos o'chib yoki yoqqan paytimiz, ochgan suv ochilgan paytida nasosimiz ishlab beradigan bo'lsa, releyni nastroykasiga tegmaymiz, moslashtirmaymiz. Chunki u yer tochkasiga to'g'ri kelgan bo'ladi. Agar suv o'chirgan paytimizda hamma kanallar ochiq, lekin nasos ishlayapti yoki suv yoqqan paytimizda nasos o'chib yonib ishlayapti. Bunda mana bu yerda o'zi shishasini olinadigan joyi bor. Buni olamiz. Va minusatyorka. Obligatoriy tokdan chiqarib bu ishni qilamiz. Minusatyorka. Mana. Ko'rinayotgan bo'lsa agar mana mana bu yerda o'z minusatyorka tushadigan joy bor. Mashina. Agar suvni o'chirganimizda, nasos ishlayotgan bo'lsa agar suv yoqqanimizda nasosimiz o'chib qolib, suv bermayotgan bo'lsa. Va shunaqa qilib nastroyka qilib olamiz. Nastroyka qilib olganimizdan keyin yopmasdan turib, kranni bitta o'chirib yoqib yuboramiz. Nasosni qanaqa moslashganini tekshirib olamizda va o'shanga qarab ishlatishni davom etamiz. Regulyovka qilib olganimizdan keyin oynasini yopamiz, nasosimizni tashlatamiz. Bu narsani ko'rsatishdan maqsad nimaki? Oddiygina, kichkinagina narsa yoki oddiygina moslash kerak bo'lgan joyida ham mijozlar ovora bo'lib, serviski nasos ko'tarib keladi. Bu juda katta zahmat chekishga olib keladi. Shu narsani imkon qadar masofadan turib yordam berishga harakat qildik. Maqsadimiz talab va takliflarni ko'rib chiqqan holda arzimagan kichkinagina relayni almashtirish kerak bo'lsa, sizga ham qo'lingizdan keladi. Lekin o'sha releyni almashtirish uchun servisga nasosni yechib, qancha zahmat chekib, oxirgi ko'tarib borishingizni biz oldini olish maqsadida shu video sharhi chiqardik. Agar tushunarli bo'lgan bo'lsa, xotirjam bemalol qilishingizlar mumkin. Faqat xavfsizlikka rioya qilgan holda. Sog' bo'lasiz, salomat.